Avvalgi dasturlarimizda xonadoniga quyosh panellari o'rnatgan yurtdoshlarimiz davlat tomonidan rag'batlantirilishi, ya'ni quyosh panelida ishlab chiqarilgan elektr energiyasining har bir kilovat soati uchun davlat 1000 so'mdan subsidiya ajratishi to'g'risida xabar bergan edik. Birgina aprel oyining o'zida 29 ta xonadon egalari quyosh panelida ishlab chiqarilgan elektr energiyasini ehtiyojdan orttirib, yagona tarmoqqa uzatishga ham erishdi. Natijada ularga 9 million so'mga yaqin subsidiya hisoblandi. Mazkur summa shu oyning 25-chi sanasiga qadar soliq mobil ilovasi orqali to'lab beriladi. Bugun quyosh panellari nafaqat elektr energiyasi manbai, balki daromad manbaiga ham aylanib ulgurdi. Eng asosiysi, iste'moldan ortgan tokni yagona tarmoqqa uzatganda davlat har bir kilovat soat uchun 1000 so'mdan to'lamoqda. Prezident qarori bilan amalga oshirilayotgan quyoshli xonadon dasturi aholiga ana shunday imkoniyatni taqdim etmoqda. Ayni paytgacha dastur ishtirokchisiga aylanish istagidagi 1840 nafar xonadon egalari soliq mobil ilovasi orqali ariza yo'llagan bo'lib, bugungi kunda ularning 430 nafarini tizimga ulash to'liq yakunlangan. O'tgan oyda quyosh panelida ishlab chiqarilgan elektr tokini iste'molidan orttirib, yagona tarmoqqa uzatgan 29 nafar xonadon egalari qariyb 9 million so'm qo'shimcha daromadga ega bo'ldi. Shu oyning 25-chi sanasiga qadar mazkur summa soliq mobil ilovasi orqali beriladi. Bir nechta qo'shnilarimiz quyosh panelidan o'zlariga qo'yishgan ekan. Shunga men ham qiziqib qo'ydirmoqchi bo'yotdim. Shunga ariza yozib tashab qo'ydim men ham. Bu qulayligi, misol uchun davlat tarafidan 300 so'mdan sotib oladigan bo'lsak, ortiqchasini davlatga 1000 so'mdan sotsak bo'lar ekan. Ariza topshirdik. Juda afzalliklari ko'p ekan, o'shani qiziqish paydo bo'lib olib kelib o'rnatdik. Hozir faqat quyosh panellaridan foydalanamiz. 24 soat hamma narsa ishlatamiz. Xo'sh, quyosh panellarini o'rnatgan jismoniy shaxslar subsidiya olish uchun nima qilish kerak? Buning uchun soliq mobil ilovasining quyoshli xonadon bo'limi tanlanib, Face ID orqali ro'yxatdan o'tiladi. So'ngra xizmatdan foydalanish tugmasi bosiladi. Ochilgan oyna qatoridan xonadon kadastr raqami va hududiy elektr tarmoqlari tanlanib, iste'molchi hisob raqami kiritiladi hamda ariza yuborish tugmasi bosiladi. Ariza hududiy elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan ko'rib chiqilib tasdiqlangach, foydalanuvchi ilovada qabul qilingan va uzatilgan elektr energiyasi o'rtasidagi farq bilan subsidiya uchun ro'yxatdan o'tgan xonadon tushunlar tarixi, oylar kesimida subsidiya ma'lumotlari bilan tanishishi mumkin.